Obunachilar hammanglarga assalom. Yo, YouTube ahli deymi endi? Hammanglarga assalom. Qisqa qilib aytganda sizlar bilan yana Mashali Gamer bo'ladi. Bugun sizlar bilan biz Yahya Gamingni qiynash uchun video olamiz. O'zi qani o'zi? U o'zi qayoqqa ketdi? O'zing qanisan? Nima qilasan? Chiq, chiq. Bugun senga men sirli tunnelni taqdim etamanmi? Ha, shunaqa taqdim etaman. Bu endi bu yoqqa kir. Qiynoqli. Endi to'xta, to'xta. Mani kirgizma. Birinchi level oson. Olmadı. Nima fake bu? Ha, fake block. Qara Yahyo. Ana tirik qoldim. Nega tirik qoldim? Tirik qolmaysan ham, e. Bu yerda shiftni bosib o'tirib o'tishing kerak. Fake block qatnashgan mod bu, mana. Masalan, Vay, zombi, zombi. Man zombiman. Bo'pti, tezroq o't, o't. Bo'pti, men senga yordamchani qilaman. Chunki yo'l esimda shekilli. Xo'sh. Qoching. Qoching, qoching, qoching. Chalib o'tasiz, meni o'ldirasiz. Bo'l, cho'tdan kevirasan. Xo'sh, qara. Och. A, bu tushundim. Tushunding, tushunding menimcha. Qani da. Qum bo'lsa kerak. Bo'l, ikkinchi level. Sariq level, ya'ni o'rtacha. 15 ta dom. Normal deydimi? Inglizchada shunaqa. Bo'l. Bo'ldi, yetadi. Armoni qo'ymadik, uyalmaysiz, a? Voy, narvon tushib ketmaydi, senga qum ber deyapman. Rahmat, shu qumni ham bermayman, o'tirasan yig'la. 2 soat. O'qida ham o'ynashni bilmayman. Voy, qara, Pro Masterdan o'rgan. O'rganmayman. Qochib tur. Qoch, avvali qum. Voy, menga qara, ey. Qaramayman. Voy, o'zim ham tushib ketdimi bittada. Tush, tush. Bo'lmabsan, bo'lmabsan. Qara, Pro Masterdan o'rgan. Mana, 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 ozgincha, ozgincha, az. Va, почти o'xshadi. Klaviatura endi baribir boshqachada bo'pti. Anaqa o'xshaydi, o'xshaydi. Давай, harakat qil, harakat. Harakatda barakat. Давай. Voy, o'xshadi. Va, ozgincha, ozgincha yetmadi, pastroq ketasan. Anaqa sinib ketdi. Aka sinib ketdi, aka. Ha, mayli, sinaversin, sinsa sinib ketsin. Voy, menda blok yo'q. Давай, давай. Ketdi. Oblachilar mana buni qo'yib qo'yaylik mana bu yerga. Bo'ldi. Давай, давай, давай. Shuning uchun kamroq. Voy. Voy! Ozgincha yetmadi. Boplading. Aka, men aka kim turib bitta zo'r sovg'a. Ha, sen ko'rdim. Ko'z sani savolingni. A, men chetda o'ldim. Nima farqi bor? Nabarot u qiyin u. Pastga tushib ketasan. Bu tepaga chiqqan har holda ozgincha 3 blok bo'lsa ham. Bo'lmaydi. Shu yerdan, shu yerdan chiqib, 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Bir bu o'tolmayapti boru. Qanaqa qiyin bu? Qiyinmi shunchalik? Ko'rsat. Men hozir o'tib, Narvonni buzib qo'ydim obunachilar. Mayli. Qarab Aka, tur. men tirikman. Mana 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 shunaqa o'tadi. Odam degan mana shunaqa. Voy. Aka, videoga oling, qani zo'r o'taman. Voy. Voy, mana bu nima bo'lib qolgan? Voy. Obunachilar mana buni qaranglar, obuna. Qilaman o'zim yonimga keling ko'rasiz. Voy, hozir obunachilar, voy, mana fakilam sinib ketibdi. Mana. Aka, keling. Tansedda qilib yuboraylik obunachilar, tansedda. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Aka, Voy! Obunachilar, bu menimcha atina videoni cho'zish uchun qo'yaman. Yahyo Yovuz deb yozib qoldiringlar, odobsiz ham deb yozib qoldiringlar. Bo'lmaydimi? Urib, voy, sani sindirib yubordi. Bo'pti. 3-bosqichimga xush kelibsan. Yop. Ikkinchi level, 3 level qiyin. Qani, davay, davay, davay. Aka, Nima? men sizga bitta narsa Suv ber, aka, suv, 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 suv ber. Yo, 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 yo. Ana, hadi. Ber. G'ajimayman men senga. Nima men qo'ymanmi senga? Sizga qo'y, menga qo'ysiz bo'ltirmayman. Davay tezroq. Shuncha kichik narsa. Tezroq bo'l, ey. Bu obunachilar sirli binoda ishlatganman. Bu esinglarda bo'lsa sirli binoda shunaqa checharasizlar uzr obunachilar. Ozgincha yo'talib o'tirdim. Voy, yo'tal o'lgirab. Buni sirli binoda ishlatgandek, obunachilar, esinglarda bo'lsa, kirib ko'rishinglar maslahat beraman sirli binoni. O'shanda tushunib olasizlar. Fake bittasi fake blok, bittasi original blok. Давай. Давай, давай. O'ldi. Aqlli siyirka. Давай, давай, ha, ha, давай, давай. Ya, shu yerdan ham sakrolmaydimi? Давай. Bo'l, o't. Sakrashni bilmayapman. Ancha o'ylab qo'ydim. Voy, obunachilar, nima bu, sindirib uradi ya shu qo'limda tura qolsa. O, давай, tezroq o't, tezroq o't. Mana qaranglar. Ba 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 ba. Aa, Mazza qilyapman aka. Ha, mazza qilyapsan, grill bo'lyapsan, qo'rilgan grill bo'lyapsan. O'ldim, o'ldim. Endi men o'zim bilan. Uraman, uraman, o'ldiraman. Bor tezroq. Voy, sakrash qiyin bo'ldi. Voy, nimasi qiyin, o'lasanmi? Nimasi qiyin? Nimasi qiyin bu yerda sakrashga? Ikki blok-ku. Ancha o'ylamaganman-da. O, ikki blok. Aha. Voy, bunaqasiga chidolmayman men. Yo'q, ancha o'ylaman, ancha qilishadi. Давай, давай, давай. O, o. Voy! 2,000 years later. Har doimgidek bilasizlar, obunachilar, man har doim o'zi uzr, kechirasan. Tepa qil, tepa qil. Ha, o'zi oxirgi paytlarda mana shunaqa man videoni davom ettiraman. Bu yergacha shu sizlarni zeriktirib yuboradi, bo'lmaydi. O'zimga telefon qilib qo'yaman. Voy, ahmoq, mayli. Mana, qani? O, yaxshi ham tepadaligimda teleport qil. Qanday, obunachilar? Man sizlarga bitta narsani aytish esdan. Man to'xta. Voy, qiziq joyi. Fake blokda yuribsan-u. Man atidan shunaqa ayyorlik qilganman. Fake blok ichida yuribsan, bu yerda chiqishi imkoni yo'q. O'l endi. Shuning uchun o'ylab sakra. Mana bitta bir qatorli original bloklarga tur. Давай. Aka, Ay, to'xta, gapimni gapirib olay, esimdan chiqib qolibdi. Obunachilar, men original Minecraftni pulga sotib oldim. Pulga. Ha, sizlar uchun baglasiz zo'r Minecraft pulga sotib oldim. Ming afsuski, uni Telegramga tashlab bo'lmaydi. Tashlab bo'lsa ham baribir u original bo'lgani uchun sizlarni litsenziyalarni o'chirib qo'yadi. Chunki u kim sotib olgan, qanaqa qilib sotib olgan, nimani sotib olgan, Minecraft o'zi bilib turadi. Shuning uchun men tashlay olmayman. Obunachilar, bo'lmasa jon deb tashlab berardim. Sizlar ham original pulga sotib olgan Minecraft o'ynardinglar. Ishonaveringlar, 100 talik mana shu Minecraft, hozir o'ynayotgan Minecraftimizni original 100% pulga sotib olingan Minecraft hisoblanadi. Bo'pti, ja cho'zding. 10 minutdan o'tib ketdi birpasda. Давай. Yo, tavba. 5 minutes later. Negadir mana sandiq ustida paydo bo'ldi. Checkpointni bos. Nima qilishingni bilding. Bildim, bo'ldi. Checkpointni bos. Botir, aka, pastga men bilan birga tushib, Ha. 1, 2, 3 ketdi. Tush, tush! Tush! Ya, Voy, seni qo'yib o'lib qol. Voy, qo'yib o'lib qol. Bo'pti, tush, man pastda turaman, kutib. Yabadabadu. Voy. Botir, to'g'ri. Mayli, давай, давай. Давай, bu uchinchi bosqichi davomi bo'ladi. Voy, bo'ldi. Suv olib qo'y, kerak bo'lib qolishi mumkin, bilmadim. O'zi qilmayapsiz. Bo'ldi. Mana bu narsani bosasan, bolacha. Ey, qayerdamiz? Tavba. E, Menga bu. ha, Knarfi boss, obunachilar. Knarfi boss. Qoching. Ol ey narsalarni. Tursiga moliydi. Ha, bitta ol, bu juda ham odobsiz Yahyo. Odobsiz deb yozib qoldinglar kommentariyaga. E, O, qor malikasi bo'lding, o, da. Checkpointlarni bos. Aka, meni qotyapti. Hop, checkpointlarni bos. Men bosishim kerak, bos. Hop, bas, o'lib ketasan. Bu final deyiladi. Endi qayerda? Mayli. Qayerdasan, Knarfi? Biz Ta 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 ta. Bedrock bilan o'rab qo'ying. Obunachilar, bunda World Edit modi ham qatnashgan. Hozir Sila, sila. To'xtab tur, yo'talam qursin ham. Obunachilar, World Edit modini birgalikda mana shu boss, bosslar modini, World Edit modini va Fake Block modini men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanaliga havola mana shu ekranda chiqqan QR kod hisoblanadi. Kirib bemalol mod deysizlarmi, pod deysizlarmi, karta deysizlarmi, parta deysizlarmi, hammasini topasizlar. Kiringlar, modlarni yuklab olinglar, xohlaganinglarcha. Qaranglar, birinchi bo'lib fake nima edi? Gapim esdan chiqarib qo'yadi. Yahyo Yovuz, gapim esdan. Yo'q. Qaranglar, World Edit Time set qilib bor. World editda birinchi og'iga urasizlar. First position deydi. Qani boss? Xo'sh, qara. Keyin ikkinchi og'iga urasizlar, second position mana belgilanadi. Keyin chatga kirasizlar. Точка virgul bilan set a ir deb yozasizlar va enter, ya'ni yuvoshni bosasizlar. Tayyor. Mana boss. Давай, obunachilar, boss bilan urush. Urush. Qot. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Ha, ha. Vuy. Vuy, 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 vuy. Давай, давай. Давай. Давай, давай. Iniga kirib ol. Yahyo, iniga kirib oldingmi? Jimgina o'tirsang bo'lmaydimi iningda? Давай, urush. Ey, to'xta, to'xta, ey. Ey, to'xta, ey. O, to'xta, nimaga urushmayapti? Otasi. O, menga qara, nima urushmayapti? O, to'xtab turdi ama, ey. Originalni o'tkazganimdan beri mana shunaqa bo'lyapti. Obunachilar, cho'tda shu nimadir deb u bo'lsa, mayli, mani binoimni yutdi deya hisoblaymiz. Bo'ldi, Yahyo, urushma. Bo'ldi, Yahyo, urushma. Urushma, deyapman. Urushma. Va o'zi o'ldirib o'tmasin. Bo'ldi, urushib qo'y, bo'ldi. Bo'ldi, obunachilar, bu yutdi, boss. Boss so'zlaydi. Obunachilar, bu video buzildi degani emas, bu boss so'zlaydi. Bu yoqqa endi men senga bitta narsani aytishim kerak. Bu yoqqa kel. Mana bu yerda nimadir bor edi cho'tda. Nima? Teleportatsiya. Nima? Nima? Nima bu? Yana bitta bosib yuborgin. Nima? Aa, bu siyla shekilli strange deyapti. Va mana shuni bosganingda tezroq o'ldirardim Ey, ekan. olovli anaqa. Güzel. Yo'qol. Bo'ldi, Yahyo, men seni rasman yutdi deb e'lon qilaman. Obunachilar, video yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar. Agar boya Telegram kanalga QR kod kamlik qilgan bo'lsa, sizlarga yana bir marta mana ekranda chiqarib qo'ydim. Yana skaner qilinglar, yana o'tinglar. Xohlasanglar yana o'tinglar, yana o'tinglar, yana o'tinglar. Gap cho'zmaymiz. Video yoqdi degan umiddaman. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Hammalarga, hammalarga xayr. Yahyo, Yahyo, sen ham like bos. Shuni hammalarga xayr, obunachilar. Yaxshi dam olinglar, yaxshi sog'lom olinglar. Nima deyapman? Tura qali.